Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bilol Uz kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan mana bir partiya 30 bosh to'q, nima deydi, sutga to'ygan, ona sutiga to'ygan qo'zi qo'chqorlarni olib keldim. Shularni sizlar bilan chiroyli qilib hozir mana videoni boshladik. Xudo xohlasa, layk bosib tursalar ham bular narxlarini zo'r qilib chiqaramiz inshaalloh bir joyga. Xudo xohlasa. Bularda, qadrli obunachilar, soni 30 bosh. Mana yaqinda mana jungini olib tayyor qildik, xudo xohlasa. Endi 2-3 kunda charchog'i ham chiqib qoladi, xudo xohlasa. 30 bosh bo'ladi, yosh oyliklari 4 oy, 5 oy atrofida. Qorasidan, sarig'idan, oqidan, hammasidan bor, mana qarang. Zo'rlardan bor. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, O'ptumchilar qishlog'idan, qadrli obunachilar. Mana o'zimni qo'ylarimni videosini qilyapman. Betlari ham tiniq, rosa sutga to'lib, to'yib, baquvvat variantidan, xudo xohlasa. Bular narxlariga keladigan bo'lsa, qadrli obunachilar, bir joyga 3 milliondan kami bor. Bular narxi оптом ga. Telefon qilaverasizlar, hammasi baquvvat, zo'rlaridan. Kamini bir joyga olaman deganga bo'ladiganini aytib qo'ya qolamiz o'zimiz kanalimizda 2 million 800 dan qilib beraveramiz, доставка qilib beraveramiz. 30 ta olasizmi, 20 tani, 20 ta ajratib ber desangiz ham mayli, 28 dan ketaveradi. Telefon qilaverasizlar, 2 million 800 ming so'mdan. Hammasini olganga xayri ham bor. 20 ta chiqarib ber ichidan deyishsa, 2 million 800 dan chiqarib beraveraman. 30 tani bir joyga desa, undan ham o'tib beraman. Telefon qilaverasizlar. Bag'i vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqand ketaveradi доставка larimiz. Soni 30 bosh. Dumbalarni mana ko'ryapsiz. Hammasini dumbasi shu dumba. Bitta mana shu xolos. Bu ham katta. Osilib qolgan shu kattaligi uchun. Qolgan hammasi tik dumba. Mana ko'ryapsizlar. Akalar, telefon qilinglar, xudo xohlasa ishlarini bitiramiz. Xudo xohlasa yo'lda qilib beramiz. Vaqt navosini hammasini zo'r qilib yo'lda qilib beramiz. Telefon qilaverasizlar. Partiya-partiya qilib ajratmadi, qadrli obunachilar, akalar. Chunki ajrashishga ancha vaqt ketadi, ko'pchilik kerak. Shu hisobiga. Men bir o'zimdan shuning uchun telefon qilaverasizlar, yana ham yo'lda qilib beramiz. Agar ichidan ikkinchisidan chiqarib ber degan odamga ikkinchisidan 24 dan ham chiqarib beraman ichidan. 2 million 400 dan 5 ta chiqarib ham beraman. 2,5 ham yo'q. Kichinasi emas, bu ham sal ariqroq bo'ladi, narsa kichkina emas bu ham. Hammasi sutga to'ygan varianti.